Zamatni oxir aslaga. Ha, oxir zamat uzum. Bunni yo'qormadim. Rangni qarang, zo'r bergan. Rizamat ota uzumini oqana, zo'r. Rizamatmi bu? Oti boshqacha emasmi? Oti bilmayman, menga oxir zamat olib kelib bergan Tatanjon. Hay zo'r. Mazasini ko'rib aniqlang-chi. Ya akam qarampirdi biladi, uzumni ham bilaman, hozir ko'ramiz. Uyda uzum bor-ku. To'ri oxir zamatni polg'onda ko'rganman, o'sha o'xshab o'xshaydi. Bu rang berishi, sarg'ayishi. Bu azamat, nechora azamat asli. Azamat? Ko'rdingizmi? Mayda doni yo'q. Bitta ikkita bo'ladi. Ana. Oxir zamat, azamatning. Olib yuraman. Ha. Qalampir ko'chat mana yana o'rtoqlar. Tatib ko'rsak bo'laveradi. Mana azamat, rizamat uzumi. Bu bahorda sotib olmadim, birinchi pishadi-ku. Birinchi pishmaydi bu. Ha, bo'lmasa men aytgan narsa emas. Oxir zamat o'sha to'g'ri. Sekin pishyapti bu. Buni mazasi birdaniga nima bo'lmaydi. Sekin klassik mazza. Turiladi, kaltadan olib kelib, to'g'ri. Yil meva qildi birinchi boshda. Oma, mag'oncha moncho don. Bu tumalar oni. Ya bu tumalar bu aytibman-ku men sizga. Bu oxir zamatni berganu men ham bilmayman, lekin bozor zo'r, hozir zo'r ketsa kerak bozorda. Mana bu rangga qaraganda bahorda birinchi mashina bo'lib qolsa ekan 50 ming sotaverasiz. Bahorda emas, u nimada o'shali qizil husaynlar pishganda bu sarg'ayadi-yu po'sti qalinda buni. Keyin keyin po'stini yeydi, yeyishni boshlaydi. Ha, shunday deysizmi? Mazza bor. Ha, bir osh bir o'zingiz olib bering mehmonlarga. Yeyish bitar. Mehmonlar olib yo'q. Ya o'zingiz olib bering o'zingiz. Mehmonlar. Bo'y aylantirib yurtida. Mana. Mana o'rtalar. Rozi bo'lasizda. Ha, nemalar. Sog' bo'ylar mana. Dekonchiliklarimiz. Mana pomidorlar, kechki pomidorlar zo'r bo'libdi-ku. Endi meva qilish toza-yu sog'lig'i yaxshi ekan-a pomidorlar mana. Ko'p joyda pomidor yo'q bo'lib ketgan, qarang. Mana. Ular tuzlagani dahshat bo'ladi mana. Qarang. Hozir hamma joyda pomidor palegaga kasallik tushdi, bunda sog' turibdi. Mana bu hozir sentyabr, oktyabrda bo'ladi, oktyabrda rosa bo'ladi. Tuzlagani zo'r bo'ladi. Mana o'rtoqlar, biz oltarig'imiz, mana mevalar, uzumlarni ko'ring. Kelavering. Mana uzumlarni qarang. Chiroyli, go'zal manzara. Qoyil, otasiga rahmat. Mana ko'chalar, Zoltariq, Yuksalish mahallasi, hamma yo'q uzum mana ko'chalar. Chapga. Mana uzumlar hali ana qarang, turibdi shunday chiroyli bo'lib.